Bu videoni eshakka qiziqadigan, eshakni yaxshi ko'radigan do'stingizga yuborib qo'ying. Mol, qo'y, eshak va hayvonlar bilan jinsiy aloqa qilsa nima bo'ladi, asoratlari qanday? Shunaqa savollar ham kelib turadi. Xo'p, bunga ham javob beramiz. Bunda birinchi navbatda siz infeksiya yuqtirib olasiz. Travma berishi mumkin. Hayvon hayvon sizni travmalab qo'yishi mumkin va eng asosiysi, psixikangizga ta'sir qiladi. Psixika o'zgarib ketadi. Siz hayvonlarga qiziqib ketasiz. Ayolingiz qolib ketadi. Uylanganingizdan keyin ayolingizga emas, hayvonlarga qiziqib ketadigan bo'lasiz. Bu videoni eshakka qiziqadigan, eshakni yaxshi ko'radigan do'stingizga yuborib qo'ying. Bazı gecelerde düşer diye hayal.